Aynı vaqtlarda poytaxtimizdagi Amir Temur shoh ko'chasida yo'nalishli transportlarning harakati uchun mo'ljallangan alohida ajratilgan tasmalarni boshqa tasmalar bilan chegarasi, ya'ni bir uzluksiz chiziqlar ustida ustunchalar o'rnatilmoqda. Bundan maqsad boshqa transport vositalari haydovchilarining belgilangan qoidalarga, ya'ni sababsiz alohida ajratilgan tasmalarga o'tib harakatlanishni cheklash va ularda qoidalarga rioya qilish bo'yicha ko'nikmalarni shakllantirish ko'zlangan. Bu bilan yo'nalishli transportlar, ya'ni avtobus va gazellarning alohida ajratilgan tasmalarda erkin va xavfsiz harakatlanishini ta'minlash mumkin. O'nga burilgan, to'g'rimi? O'nga burilganingizda A harfidan tashqari yo'lni o'ng tomonida 5-9 axborot ko'rsatkich belgisi o'rnatilgan. Bu degani, ya'ni yo'nalishli transport vositalarining harakati uchun mo'ljallangan tasmani borligini bildiradi. Bildiradi, to'g'ri. Uzr. Hozir profilaktika boryapmiz, tushuntirishlarni olib boryapmiz. Alohida ajratilgan tasmani bo'shating. Transport vositasini oling. Hozir. Hozir. Ayni vaqtlarda Amir Temur shoh ko'chasida yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan ushbu alohida ajratilgan tasmalarda sababsiz o'tib harakatlangan va to'xtagan transport vositalarining haydovchilari bilan tushuntirish, profilaktik ishlar olib borilmoqda. Qarang, parkovkasi bo'lgan bilan old tomoningizda 2 metr masofa bor. Siz agar ozgina oldinroqqa harakatlanganingizda mana bu orqa tomoni, ya'ni transport vositasining orqa tomoni yo'nalishli transportlar uchun mo'ljallangan alohida tasmaga chiqib ketmasdi. Hozir sizni transport vositangizni aylanib o'taman deb avtobuslar, gazellar qiynalyapti. Palasa o'sha bir chizig'ini bosishyapti. Buni sababchisi esa siz. Qoidaga rioya qiling, belgilangan tartibda harakatlanishni tavsiya qilamiz. Alohida tasmada hozir siz to'liq to'xtab turibsiz. Avtobuslar qiynalib yo'l chizig'ini bosib aylanib o'tib ketishyapti. Men bu narsani bilmagan edim. Belgilangan qoidaga rioya qiling. Siz 2 daqiqa yo'lda turibsiz. Lekin avtobuslarda 50-60 lab yo'lovchilar harakatlanadi. To'g'ri. Ularga xalaqit beryapsiz. Endi tushunamiz. Qat harakatsiz o'zingiz baholang. Yo'q, men tushundim. Boshqa aniq. To'g'ri? To'g'ri. Qoidalarga rioya qiling. Xo'p, rahmat. Ha, o'narishini kiradi. Bu devor hisobda kiradi. Devor hisobdaki u. Shuni haydovchilarning ko'nikmasini shakllantirish maqsadida bir chiziqlar ustida ustunchalar o'rnatilyapti. Ko'rgan bo'lsangiz agar. Ha, yonadigan qilib. Palasa qilinayotganligi men 100% qo'shilaman. Qajanniga, skoriyga, avtobusga bu zo'r anaqa. To'xtab turib yuk tushirishga ruxsat berilmaydi. Aniq shunga qaraymiz. Prosta top yo'lga deshunchun tushirib anaq qildik. 5 minutdan bo'lmadi lekin. Mana asosiy ko'zlangan maqsad avtobuslar, transportlar, avtobuslar, gazellarni to'xtovsiz erkin harakatni ta'minlash. O'sha uzoq chiziqlar bor joydan kirib, yo'lovchilarni chiqarib yoki tushirib bo'lgandan so'ng haydovchilar yana shu alohida ajratilgan tasmanda bo'yicha choralarni ko'rishlari lozim. Hurmatli kuzatuvchilar, ko'rib turganingizdek, ushbu alohida ajratilgan tasmalarda yo'nalishli transport vositalaridan bir qatorda tezkor vazifalarni bajaruvchi transport vositalarining haydovchilari ham zarur hollarda harakatlanishlari mumkin. Yo'nalishli transportlarning harakati uchun mo'ljallangan alohida tasmalar bo'yicha avtobus haydovchilarining fikrlarini o'rganamiz. Bizga shu kerak edi, mana shu yo'llarimiz. Endi bundan buyog'iga intervallarga kech qolish bo'lmaydi. Vaqtiga yetib borishga harakat qilamiz. Ular intervallarda bir 5 minut, 10 minut sezilib bordi. Qisqardi vaqt. Qisqardi vaqt. Bizaga naborot xursand bo'lsa, bizadan masalan yo'lovchi anaqalagan avtobus haydovchilari bilan lokal haydovchilar orasida farqini ajratib, o'sha bizaga qulaylik yaratilyapti. Eng qulay variant shu. Bizaga qulay bo'ldi, qaytanglar pik paytlarda bemalol anaqa qolamiz, balasalardan o'ta olamiz.